bayram muborak bo'lsin deymiz. Qo'shaloq hayyomlar muborak bo'lsin deymiz. Aziz mehmonlarimizga assalomu alaykum hurmatli mehmonlar, munis va mehribon, qalbida ilm gavharini tizgan Mehridaryo ustozlar, bugun yuragi ham, quvonch ham, shodlik bilan to'lgan, orzu qanotida uchayotgan aziz yoshlar va farzandini quvonchiga sherik bo'layotgan ota-onalar bayram muborak bo'lsin deymiz. Hurmatli yurtboshimiz, dunyoda isbot talab qilmaydigan bir haqiqat bor. Har qanday mamlakat taraqqiyoti sog'lom va bilimli avlodga bog'liq. Shu bois yangi O'zbekistonni barpo etish yo'lida sog'lom, bilimli, teran fikrli, vatanparvar yoshlarni tarbiyalash uchun barcha sharoitlarni yaratish shart va zarur degan so'zlarning zamirida yosh avlodning baxti va kelajagi albatta yotadi. Bu fikrga qo'shilganlar esa albatta chiroyli qarsagilar kutib qolamiz. Yoshlarimiz bu yaratilayotgan imkoniyatlardan foydalanib, ilm-fan, san'at va sportda qo'lga kiritayotgan yutuqlari barchamizga g'urur va iftixor bag'ishlaydi. Ijozatingiz bilan davramizga qalblarda yuksak orzular bilan mustaqil hayotga ilk qadamlarni qo'yayotgan bitiruvchilarimizni tantanali ravishda taklif etsak, demak, bugungi qaldirg'ochlarimizni sizlarning qarsagilar sadosi ostida taklif etamiz. Bizning bitiruvchilarimiz, bizning qanotlarimiz, qaldirg'ochlarimiz. Diqqat qiling, O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi yangraydi.
Qarsigilla bo'lsanizlar. Aziz tadbir ishtirokchilari, bugungi kunda mamlakatimizda hurmatli prezidentimiz tashabbuslari bilan ta'lim sifatini yanada oshirish, yoshlarning ma'naviy dunyoqarashini kengaytirish va ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash bo'yicha muhim islohotlar amalga oshirilmoqda. Birgina yoshlarga yaratilgan sharoitlar tufayli o'quvchilar fan olimpiadalarida va turli tanlovlarda yuksak o'rinlarni egallashmoqda. Ushbu natijalarga erishsa esa albatta aytishimiz kerakki, bizga ta'lim berayotgan ustozlarimizning o'rni beqiyos. Yoshlarni tabriklash uchun so'z Ziyokor International School xalqaro maktabi direktori Abdug'aniyev Islomjon Isoqjonovichga beriladi. Assalomu alaykum. Qadrli ustozlar, hurmatli mehmonlar va aziz o'quvchilar. Hammangizni 2025-2026 rasmiy bitiruv tadbirida ko'rib turgandan behad mamnunman. Avvalambor barchangizni Qo'shaloq bayram kirib kelayotgan musulmon ahlining eng katta bayramlaridan biri bo'lmish Eid Qurbon hayiti bilan hamda Namanganimizning vizitkasi, ya'ni an'anaviy bir tadbirga aylanib qolgan 65-xalqaro gullar bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Bu yilgi o'quv yili Ziyokor xalqaro maktabi uchun o'tganimizdan da barakotli bo'ldi. Sababi ko'plab o'quvchilarimiz fan olimpiadalarida shahar, viloyat bosqichlarida yuqori o'rinlarni egallashdi, munosib ishtirok etishdi. Va bundan tashqari o'quvchilarimiz o'zlarining intilishlari ilm olishga va kelajaklarini qurish uchun o'z oldilariga qo'ygan maqsad sari harakat qilishda juda ko'plab yutuqlarga erishishdi. Hali ingliz tili, ona tili fanidan milliy sertifikat natijalari e'lon qilinmay turib, 50 nafarga yaqin o'quvchilarimiz xalqaro hamda milliy sertifikatlarni qo'lga kiritishdi. Qadrli o'quvchilar, bugun siz ulkan imkoniyatlar taqdim etadigan butunlay yangi hayot ostonasida turibsiz. Bu yo'lda tinimsiz izlanib, yangi marralar sari intilishingiz, dadillik va o'zingizga qat'iy ishonch hissi bilan doimo olg'a harakat qilishingizni tilayman. Mehribon ustozlaringiz hamda ota-onalarning sizga berayotgan ko'magi hamda sizga qadrdon bo'lib qolgan uka-singillaringiz sizlarga oq yo'l tilab, sizlarni katta hayotga kuzatib qo'yishmoqda. Jonajon vatanimiz kelajagi, uning taqdiri va taraqqiyoti bugun shinam sinfxonalar va auditoriyalarda qunt bilan ta'lim olayotgan siz yoshlarning qo'lingizda. Ular ertaga O'zbekistonning yanada kuchli, rivojlangan va baxtli davlatga aylantirish uchun o'zlarining bor bilimi, iqtidori va salohiyatini safarbar qilsa, Ziyokor xalqaro maktabining o'z oldiga qo'ygan maqsadlardan bittasiga erishgan bo'lamiz. Hurmatli bitiruvchilar va barcha Ziyokor xalqaro maktabi o'quvchilari, bilim olishni oldiga qo'ygan maqsad sari yo'lida harakat qilayotgan, o'zi va ota-onasining orzularini ro'yobga chiqarish uchun tinmay izlanayotgan barcha o'quvchilarimizga ham ushbu mashaqqatli yo'lda sabr, qanoat tilayman. O'z o'rnida sizlarni mana shunday dargohda ta'lim olishingiz uchun barcha sharoitlarni yaratib berayotgan Ziyokor ta'sischisi Parfiboyev Muhammadjon Mo'minjonovichga hamda Ziyokor xalqaro maktabi bilan yaqindan hamkorlik qilib kelayotgan barcha o'quvchilarimizning ota-onalariga o'z va ma'muriyatim, jamoamiz, ustozlarimiz nomidan chuqur minnatdorchilik bildiraman. Sizlar bilan yana bilim olishda davom etamiz. Iyun oyida qo'shimcha to'garaklar, kurslar, sport to'garaklari, turli xil bilimlar bellashuvi, zakovatlar tashkil etiladi. Yil davomida eng namunaviy sinflar o'z ustida ko'proq ishlagan, natijalarni qo'lga kiritgan hamda ta'limga to'liq bo'ysungan o'quvchilar bilan
viloyat vodiy bo'ylab sayohatlarni tashkil qilamiz. Bugun o'z bilimi, iste'dodi, kuch-g'ayratini yangi O'zbekiston bunyodkori jonajon o'z yurtimizga munosib farzand bo'lishdek ezgu maqsad baxsh etishga bel bog'lagan sizlar kabi navqiron, bilimli, aqlli, dono yigitlarni yangi hayotga kuzatar ekanmiz. Barchangizga chuqur minnatdorchilik bildiraman hamda ustozlaringiz, ota-onangiz bergan o'gitlarni o'zingizni oldingizga maqsad qo'yganingiz kabi yodingizda tutishingiz va bularga chin dildan rioya qilishingizni tilab qolaman. Kelajakda sizlardan buyuk insonlar, O'zbekistonning eng dunyoga tanitadigan yaxshi kadrlar chiqishiga ishonaman. Ilohim barchangizni qalbingizdagi ezgu niyatlaringiz amalga oshsin va bu o'quvchi aynan Ziyokor xalqaro maktabida 2025-2026 o'quv yilida o'qigandi. Biz siz bilan faxrlanamiz deb yillar o'tib birga eslashimiz, yod olishimiz nasib qilsin. Va o'sha paytda ota-onangiz bilan yonma-yon yonimizda turishingiz nasib qilsin. Barchangizga bitiruv tadbiriga xush kelibsiz deyman. Rahmat deymiz kattakon. Islomjon uchun minnatdorchiligimizni bildiramiz va albatta ayni damda mana shu maktabning yutuqlari va bugungi qaldirqochlarimizni tabriklash uchun so'z navbatini Ziyokor International School xalqaro maktabi ta'sischisi Parpiboyev Muhammadjon Mo'minjonovichga so'z navbatini beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, aziz o'quvchilar, qadrli ota-onalar, hurmatli mehmonlar. Bugungi kecha, bugungi kun hammalaringizga muborak bo'lsin. Kelayotgan Qurbon hayiti, mana bu shahrimizni bir ko'rkiga aylanib qolgan bu gullar bayrami, 65-xalqaro gullar bayrami hammaga muborak bo'lsin. Mana bugun maktabimizda ajoyib bir unutilmas kun. Maktabimizning ikkinchi qaldirg'ochlari, ya'ni 24-yilda, ya'ni 2024-yilda faoliyatimizni boshlagan bo'lsak, mana ikkinchi qaldirg'ochlarimiz maktabimizni yakunlashyapti. Mana 17 nafar o'quvchilarimiz maktabni yakunlab, mana mustaqil hayotga qadam qo'yishyapti. Oldilariga katta maqsadlarni qo'yishyapti. Xudo xohlasa mana oliygohlarga kirishadi va hokazo. Bu o'quvchilarimizga shaxsan o'z nomimdan, jamoamiz nomidan, ustozlar nomidan muvaffaqiyat tilaymiz, o'q yo'l tilaymiz. Ilohim yo'lingiz o'q yo'l bersin. Bu o'quvchilarimizga hayotda qo'qilmasliklarini, oldilariga qo'ygan maqsadlarga erishishlarini, katta maqsadlarni qo'yib, yaxshi oliygohlarga kirib, yaxshi mutaxassis bo'lib, yurtimizga, elimizga, xalqimizga xizmat qiladigan ustozlarini, ota-onalarini bir quvonchi bo'ladigan, ko'zlariga quvonchi bo'ladigan yigit qizlar bo'lishini talab qilamiz. Oldingizga o'quvchilar, oldingizga katta maqsad qo'ying, katta rejalarni qo'ying, yaxshi oliygohlarga kiring, yaxshi mutaxassis bo'ling. Buning uchun tinmay harakat qiling. Bu yurtimiz uchun, xalqimiz uchun yaxshi mutaxassislar juda ham muhim. Bizga yaxshi shifokorlar kerak, bizga yaxshi iqtisodchilar kerak, bizga o'z sohasida yetuk mutaxassislar kerak. Nafaqat O'zbekistonda, balki xorijda o'qib, magistratura, aspirantura bosqichlarini o'qib, yaxshi mutaxassis bo'lib, kelib shu yurtimizga, xalqimizga xizmat qilib, shu yurtimizda rivojlangan davlatlardan biriga aylanishda o'zingiz hissangizni qo'shishni tilab qolamiz va shunga umid qilamiz va shunga ishonamiz. Ilohim hammangizga o'q yo'l bersin, xayr bersin, baraka bersin. Biz mana islomcha aytganlarda siz bilan faxrlanib yuradigan inson bo'lishingizni talab qilamiz. Katta rahmat. Rahmat deymiz, aytganingiz kelsin. Azizlar, endigi navbatda 2025-2026 o'quv yilida fan olimpiadalari, ko'rik tanlovlar va sport musobaqalarida ishtirok etib, faxrli o'rinlarni egallagan, milliy sertifikatlarni qo'lga kiritgan hamda o'zining namunali xulqi bilan tengdoshlariga o'rnak bo'lgan o'quvchilarimizni maktab ma'muriyatining faxriy yorliqlari bilan taqdirlaymiz va bu marosimni boshlaymiz. Albatta rahbariyatimizga iltimos qilamiz ushbu faxriy yorliqlarni topshirib berishda.
Demak, 2025-2026 o'quv yili davomida o'zining namunali xulqi va fanlarini a'lo baholarga o'zlashtirib, maktabda o'tkazilgan ilmiy va badiiy tadbirlarda faol ishtirok etgani uchun 11-A sinf o'quvchisi A'zamjonov Asadbekni taqdirlaymiz. Aytib o'tishimiz kerakki, Asadbek aynan ona tilidan C, tarix fanidan C daraja sertifikatlariga ega bo'lgan yoshlarimizdan Gulroz Qarsigila bo'lsin deb qolamiz. Umarxonova Kamolaxon 11-A sinf. Tabriklaymiz Kamolaxonni. Ular ham 0B2 ona tili darajasida 92,18%, tarix fanidan C darajani qo'lga kiritganlar. Tabriklaymiz. Sultonov Sultonbek 11-A sinf 0B2 matematika B daraja va yutuqlari juda ham ko'p. Tabriklaymiz. Ashirov Elyorbek 11-A sinf 0B2 matematika B daraja, matematika A daraja 100%, fizika C+ daraja 77% yuqori. Tabriklaymiz. Murodullayeva Gulzoda 11-A sinf o'quvchisi, ona tili B daraja 87% yuqori, matematika C daraja, tarix fanidan C. Najmiddinov Kamoliddin 11-A sinf o'quvchisi, 0B2 matematika C+ daraja. Keyingi bitiruvchimiz 11-A sinfdan Mahmudjonov Abduvali. Tabriklaymiz chin yurakdan. Tarix fanidan C+ darajaga ega bo'lgan o'quvchilarimizdan. Qarsigina eshitmayapti-yu. Abdulqodiyev Qobiljon 11-A sinf, ona tili C daraja. Tabriklaymiz. Siddiqov Shoyonbek 11-A sinf, tarix B daraja 87% yuqori. Isroiljonov Xandomir 11-A sinf o'quvchisi, tarix fanidan C daraja. Tabriklaymiz. Komiljonov Nodirbek B1. Tabriklaymiz. Va qolgan bitiruvchilarni ham taqdirlab qo'yamiz. Tohirov Bilolxon 11-A sinf o'quvchisi. Bilolxon muborak bo'lsin. Qarsigilar balandroq eshitilmayapti. Muhammad Valiyev Islomjon. Tabriklaymiz qaldirg'ochilarimizdan. Mahmudova Marjona muborak bo'lsin. Murodbekova Xonzoda 11-A sinf bitiruvchimiz. Tabriklaymiz. Nabiyev Boburjon Tohirov Abdulaziz hali qarsigilar eshitmayapti. Balandroq. Aynan 1-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi, 7-chi, 8-chi, 9-chi sinf o'quvchilari ham mana shunday ziyokorni qaldirg'ochilari bo'lib, yurtimizda ilmli, bilimli bo'lishiga tilab qolamiz. Kelinglar bir so'z bilan hozir qaldirg'ochilarimizni tabriklaymiz. Bir so'z bilan tabriklaymiz. 1 2 3 Bu tabriklar esa aynan ustozlar va sizni ortingizdan ergashib kelayotgan o'quvchilarimiz, ukalaringiz, singillaringiz nomidan tabrikni qabul qilasizlar. Chin yurakdan muborakbod etamiz. Azizlar, aynan Ziyokor o'quv markazida nafaqat 11-sinfda, balkim boshlang'ich sinfdan tortib yuqori sinflargacha o'zini mahorati, iste'dodi, bilimi, saviyasi, odobi, xulqi va boshqa jamoat va tadbirlarda ishtirok etib, yuqori natijalarni qo'lga kiritgan o'quvchilarimiz juda ham ko'p. Bir so'z bilan aytganda, esli, bilimli bolalarimiz juda ham ko'p. Aynan ularni ham sizni ruxsatingiz bilan tabriklab qo'ysak. Demak, 10-A sinf o'quvchisi Vohidov Shahbozbekni taklif etamiz. 0B2 tarix C+ darajani qo'lga kiritgan o'quvchilarimizdan. Marhamat. Qarsigilar ham eslar.
Shahbozbek agar shu yerda bo'lsangiz, o'zlari ham kutmaganlar, lekin ustozlar aynan mana shu yutug'ingizni e'tirof etishmoqda. Vohidova Shodiyaxon 10-sinf. Yutuqlari juda ham bisyor. IELTS 6. Ona tili A daraja 100%, tarix B daraja 85% dan yuqori va sifr B2. Muborak bo'lsin. Muddatidan oldin 178 ballni qo'lga kiritgan o'quvchilarimizdan qarsakiylar. Barxo'boyev Abdulvahhab 10A sinf matematika fanidan C+ daraja 81% dan yuqori. Qarsakiylar bo'lsa, agar shu yerda bo'lsa, Abdulvahhab taklif etamiz sizni. Yana 10A sinfdan Avazaliyev Alisherbek matematika B daraja 86% dan yuqori natijani qo'lga kiritgan yoshlarimizdan, o'quvchilarimizdan, tarbiyalanuvchilarimizdan marhamat taklif etamiz. Abdusattor va Zulfiya 10-sinf 0B2. Tabriklaymiz natijalar bilan. Marhamat Zulfiyaxon, agar shu yerda bo'lsangiz, sizni chorlab qolamiz. Qosimboyeva Zarbinoz 10A sinf B1 daraja. Tabriklaymiz. Abdujabborov Muhammad Zohid 10A sinf o'quvchisi, tarix fanidan B daraja 89% dan yuqori, ona tili C daraja. Tabriklaymiz yutuqlar bilan. Eminjonova Nilufar 10A sinf 0B2. Nilufarxon, agar shu yerda bo'lsangiz, marhamat taklif etamiz sizni. Ham qarsaklar bo'lib tursin, zerikib qolmaylik. Murodov Muhammadjon 10A sinf o'quvchisi, B1 natijani qo'lga kiritgan. Marhamat va birgalikda Murodov Ahmadjonni ham taklif etamiz, B1. Agar shu yerda bo'lsanglar, marhamat kelinglar. Muborak bo'lsin. A sinf 0B natijani qo'lga kiritgan Karimova Jasmina. A sinfdan Anvarova Zohida B1 daraja. Bahromov Yusuf, marhamat taklif etamiz sizni ham, B1 darajani qo'lga kiritgan o'quvchilarimiz. 9A sinf o'quvchilari. Abdusattorov Jamshidbek 9A sinf, tarix B daraja 86% dan yuqori, ona tili C daraja. Muborak bo'lsin. 9A sinf o'quvchisi Muhibjonov Muhammadjon, tarix C+ darajani qo'lga kiritgan yoshlarimizdan. A sinf o'quvchisi Adashaliyev Omadbek B1 natija bilan. Omadbek, shu yerda bo'lsangiz, marhamat taklif etamiz. Komiljonov Muhammad Ziyo, taklif etamiz. Tabriklaymiz 8A sinf o'quvchilaridan. Toshmamatova Shahzoda, marhamat taklif etamiz. B2 darajani qo'lga kiritgan yoshlarimizdan. Mahmudjonov Diyorbek taklif etiladi, marhamat.
Majidova Farangiz 7-A sinf o'quvchisi. Avaz Mirzayev Asilbek 7-A sinf o'quvchisi. Endi tezroq kelasizlar, maylimi? Shafiqov Sulton taklif etiladi. Marhamat, 6-B sinf o'quvchisi. Maqsudova Dilnoza 6-B sinf o'quvchisi. Nuriddin Xo'jayev Abdul Vahhab 6-B sinf o'quvchisi. Rahimjonova Shukrona 6-A sinf o'quvchisi. Shukronaxon B2 darajani qo'lga kiritgan. Bahromjonova Musharraf 6-A sinf o'quvchisi, B1 darajani qo'lga kiritgan o'quvchilarimizdan. Nuriddinova Nigina B2 darajani qo'lga kiritgan o'quvchilarimizdan. Zayniddinova Dilshoda B1 darajani qo'lga kiritgan o'quvchilarimizdan. Ikromjonov Diyorbek B1 darajani qo'lga kiritgan o'quvchilarimizdan. Muhammadaliyeva Mohina B2 darajani qo'lga kiritgan 11 yoshli o'quvchimiz. Tabriklaymiz chin yurakdan. Ana endi sport musobaqalarida o'zlarini ko'rsatgan va faxrli o'rinlarni qo'lga kiritgan Ziyokor International School'ni 1-A sinf o'quvchisi Murodbekova Ifora gimnastika sport musobaqalarida muvaffaqiyatli ishtirok etib, ko'p marotaba faxrli o'rinlarni egallagani uchun faxriy yorliq bilan taqdirlanadilar. 1-A sinf o'quvchisi Abdullayev Akbarjon karate sport turi bo'yicha o'zini ko'rsatgani bilan va yuqori natijalarni qo'lga kiritgani bilan tabriklaymiz. Aynan karate yo'nalishi bo'yicha yuqori marralarni, shohsupalarni baland egallagan o'quvchilarimizdan Ilhomjonov Imronbek 2-A sinf o'quvchisi. Marhamat. 3-B sinfdan yana bir sportchi farzandimiz sportning dzyudo turi bo'yicha yuqori marralarni egallagan Sotvoldiyev Muhammad Yusuf. 9-A sinf o'quvchisi tarix fanidan C+ darajasini qo'lga kiritgan Muhibjonov Muhammadjonni yana bir bora tabriklaymiz. Tarix fanidan C darajani qo'lga kiritgan 9-A sinf o'quvchisi Alimqulov Muhammadamin. Biologiya fanidan C darajani qo'lga kiritgan 9-A sinf o'quvchisi Jalilova Sarvinoz. Ingliz tili fanidan B2 darajani qo'lga kiritgan 8-A sinf o'quvchisi Odiljonova Zulayho. Arsigilar ishtirmoqda. Ingliz tili fanidan B2 darajani qo'lga kiritgan 7-A sinf o'quvchisi Samatova Ziyoda. Qarsigilar. Barakalla Ziyoda. Mana sizni bajarishgangiz. Marhamat. Ingliz tili fanidan B1 darajani qo'lga kiritgan 9-A sinf o'quvchisi Anvar va Zohidga qarsigilar. 8-A sinf o'quvchisi B2 darajani qo'lga kiritgan Zokirova Feruza. Tabriklaymiz. Qani qarsigilar. 1-2-3 tabrik. 1-2-3 tabrik. Biz tabriklab turamiz. Ta'sischimiz, maktab direktorimiz va faollarimiz, ustozlarimiz esdalik uchun fotoga taklif etamiz. Bu Ziyokor International School maktabining tarixiga aylanadi va aynan mana shu tarixiy kunni birgalikda fotoga muhrlab qo'yamiz. O'zbekistonimizdagi eng zo'r maktab bu qaysi? Eng zo'r maktabdagi eng zo'r o'qituvchilar qayerda? Eng bilimli o'quvchilar qayerda? Barakalla qarsigilar, tabriklaymiz yana bir bora. Va mana shu so'zlar hech qachon esingizdan yodingizdan chiqmasin deymiz.
rahbarlarimizga o'z joylarini egallashib, davomini tomosha qilishlarini so'ragan bo'lardik. Медичок, чтобы ты заплакала, и пусть звучат не все одинаково, и пусть банально и неторопливо, но как сумел на гитаре сыграл, спел выпускной ты в красивом платьице, и тебе вот-вот 17 лет. Я хотел тебе просто понравиться.
devenir comme personne, supprimer ton nom de mon téléphone et je vais retomber folle de joie, folle d'amour, mais pas de toi. Premier amour, premier baiser, je suis ensorcelée. Premier amour, je t'aime et pourtant un coup de vent. Premier amour, déjà terminé, me laisse le cœur brisé, je dois t'oublier. Bu vatanni onamdan kam sevsam uyat bo'ladi. Bu vatanni boladan kam sevsam uyat bo'ladi. Qancha dunyo kezsam ko'nglim yorishmadi baribir. Mening yarim ko'nglim faqat shu vatandan to'ladi. O'zbeklarning bu dunyoga aytgan gapim ko'p hali. Jadidlarning yoqqancha rohi o'chgani yo'q hali. O'zbekiston har bir qarich yeringni qanim men ham sevib olsaydim o'sha mening jadidlarim singari. Nasrdan qolgan dostonlarim bor mening. Mahmud Xo'ja Behbudiy maktablarim bor mening. Ilm uchun jon bergan Qani birgalikda qaldirg'ochlarimiz yana bir bora tabrik. Rahmat kattakon, aziz bitiruvchilar. Bugungi samimiy tilaklar, go'zal raqslar, dilrabo kuy va qo'shiqlar barchasi albatta sizlarga atalgan. Shu munosabat bilan hurmatli bayram tadbir ishtirokchilari navbatni maktabimizning o'quvchilari ijrosidagi badiiy chiqishlariga bersak, demak 1-chi, 4-chi, 6-chi sinf o'quvchilari sizlar uchun chiroyli chiqishlarni taqdim etadi. Marhamat. Мы вместе одна страна, шагаем вперед, горит звезда. Мы созвездие большие.
kichkintoylarimiz, go'zal qizaloqlarimiz sizlar uchun mana shunday chiroyli raqslarni taqdim etdi va bunday raqslarni tomosha qilishda davom etamiz. Navbatdagi sinf o'quvchilarimizning go'zal raqsini birgalikda tomosha qilamiz.
mehmonlar, bayram muborak bo'lsin deymiz. Navbatdagi raqsni birgalikda tomosha qilamiz. Просто, просто мы маленькие звезды. Пой вместе с нами, танцуй вместе с нами. Все зная движения, снимаем напряжение. Ай, будет круто, ай, будет круто. birgalikda tomosha qilamiz. Пришла и оторвала голову нам, чумачечая весна, и нам не до сна. И от любви схожу я с ума,
хорошо не жмурится, я натяну очечи. А в стеклах отражаются девочки конфетки. За наглость не сочтите, угостите сигареткой. Пришла и оторвала голову нам, сумасшедшая весна, и нам не равна. И от любви схожу я с ума, сумасшедшая весна, сумасшедшая весна пришла и крышу нам с тобой снесла. Сумасшедшая весна пришла, Когда тебя в коротенькой юбчонке увидал, любовь пришла как паровоз на киевский вокзал. И очень хорошо, что я весной тебя нашел. И ты так хороша, но знаю я не черт кишок. пришла и оторвала голову нам, сумасшедшая весна, и нам не равна. И от любви схожу я с ума, сумасшедшая весна, сумасшедшая весна пришла и крышу нам с тобой снесла. Сумасшедшая весна пришла, сумасшедшая весна пришла и крышу нам с тобой снесла. Сумасшедшая весна пришла, сумасшедшая весна пришла и крышу нам с тобой снесла. Сумасшедшая весна пришла, Bravo! Ваши аплодисменты qarshiginglar bo'lsin azizlar. Kechamiz davom etadi. Demak, maktabimizda turli xil yo'nalishlar bo'yicha to'garaklar bor va aynan Ziyokor International School'ning karate to'garak bo'yicha yoshlarimizni, sportchilarimizni maydonga taklif etamiz. Harakatda! Olimpiada va xalqaro musobaqalar g'oliblari, dunyo miqyosidagi sportchilarimiz. Karate to'garachi
ishtirokchilarimizga minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Yurtimiz bayrog'i hamisha mana shunday musaffo osmonimiz uzra hilpirab tursin. Yoshlarimiz ko'zlagan natijalarga erishishini tilab qolamiz. Qani qarsakiylar, davom etamiz azizlar. Maktabimizning badiiy gimnastika bo'yicha qizlarni taklif etamiz sahnamizga. Yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you forget it all, if you forget it, tell me that I'm going wild, 'cause this is Africa. Tell me that it's time for Africa. This is our motto. Your turn to shine, don't wait and light it up. People are raising their expectations. This is your moment of hesitation. Today, believe it. Raise the way, believe it. You get down, get up, oh, when you get down, get up. Tell me that this is for Africa. Tell me that انت ملكة انت سيدة جانا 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 حتى اسمك يا جانا جعلتني مجنونا يا جانا انت ملكة انت سيدة جانا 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 حتى اسمك يا جانا جعلتني مجنونا يا جانا حسنا دعيني اكون نارا في حبك يكفيني أن أظل مشتعلا عندما أراك مرة واحدة أصبح ما أصبح أفكاري في شبكة وفي حرارة قلبي صوتك أصبحت واحدة وحيدة أنت ملكة أنت سيدة جانا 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 حتى اسمك يا جانا جعلتني مجنونا يا جانا أنت ملكة أنت سيدة جانا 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 حتى اسمك يا جانا جعلتني مجنونا يا جانا Qarsigilar azizlar, chiroyli qarsak qilib beramiz. O'zbekistondagi eng zo'r maktab. O'zbekistondagi eng zo'r maktab. Eng zo'r ustozlar qayerda? Eng zo'r o'quvchilar qayerda?
Barakalla. Azizlar, hozir navbatni Namangan shahar Ziyokor International School ilk qadrg'ochlarning vatan, maktab va ota-onalar oldilarida beradigan qasamyodga navbatni beramiz. Marhamat. Bugun biz Ziyokor xalqaro maktabi bitiruvchilari ustozlarimiz bergan bilim va tarbiyani qadrlashga doimo ilm olishga, izlanishga va yuksak marralar sari intilishga qasamyod qilamiz. maktabimiz sha'ni va obro'sini yuksaklarga ko'tarishga Ustozlarimiz shakllantirgan mehr-oqibat, hurmat va insoniylik fazilatlariga sodiq qolishga qasamyod qilamiz. vatanimiz ravnaqi va xalqimiz farovonligi uchun halol xizmat qilishga qasamyod qilamiz. Kelajakda qanday kasb egasi bo'lishimizdan qat'iy nazar o'z burchimizni vijdonan bajarishga qasamyod qilamiz. Qasamyod qilamiz. Qasamyod qilamiz. ota-onamizning ishonchini, ustozlarimizning mehnatini oqlab, yurtimizning munosib farzandlari bo'lib yetishga qasamyod qilamiz. Bugun katta hayot sari qadam qo'yar ekanmiz. Yangi O'zbekistonning bilimli, vatanparvar va fidoi yoshlari bo'lib yashashga tantanali ravishda qasamyod qilamiz. Qasamyod qilamiz. Qasamyod qilamiz. Rahmat deymiz. Qasamyodni birgalikda qabul qilib oldik va aytishimiz kerakki, qadrli tadbir ishtirokchilarimiz, bugun mana shu o'quvchilarimiz singari hayajonga to'la bo'lgan ota-onalarimiz bor. Ana shuncha yilda o'qib, katta natijalarga erishib, bugun katta maktab ostonasini bitirib, katta hayotga qadam qo'yayotgan yoshlarimizni ota-onalari ham mana shu yerda guvoh bo'lib turishdi va albatta ularni ham qalbida, ularni ham yuragida ustozlarga va mana shu yerdagi barcha mehmonlarimizga aytadigan so'zlari bor. Agar ruxsat bersangiz, mana shu bitiruvchilarimizni, ikkinchi qaldirg'ochlarimizni ota-onalari so'z talab bo'lishib turibdi. Demak, Abduvali Mahmudjonov hamda Asadbek Azamjonovni volidai muhtaramalari mana shu yerda. Bitta qarsakiylar bilan ota-onalarimizni taklif etsak. Assalomu alaykum. Bayram muborak bo'lsin deymiz. Onajonim, rahmat. Yaqinroq kelasizlar. Albatta aytadigan tilak so'zlarini birgalikda eshitamiz. Shu yerda o'qidi. Ustozlar hammalaringga rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar, ustozlar, o'quvchilar. Hamma narsaning ibtidosi va intihosi bo'lgani kabi, bizi bolajonlarimizni ham maktab davri o'z poyoniga yetib bormoqda. Ushbu mustaqil hayotda barcha o'quvchilarimizga omad tilayman. Bilim bergan ustozlarga boshimiz yerga tekkuncha ta'zimdaman. Tanjonlaring sog' bo'lsin. Ikki dunyo saodatini ko'ringlar. Mana bu umid bilan o'qiyotgan bolajonlarimizni Xudoyim yuzlarini yorug' qilsin. Umri jonlariga Allohim baraka bersin. Kelajakda mana shu ustozlar bizni o'qitgan farzandlarimiz deb faxrlanib yurishlarini Allohim nasib etsin. Mana bu jarayonni tasvirga olayotgan ukajonlarimizni ham tanjonlaring sog' bo'lsin. Aslo kamlik ko'rmanglar. Men baxtliman deyavering takror. Tongdan boshlab tunga qadar ayting bot-bot. Tinglayverib sizni baxtli qilishlikdan o'zga chora topmay qolsin baxtli hayot. Bolajonlarim omadinglari bersin, tanjonlaring sog' bo'lsin. Ustozlar sizlarga ham yana bir bor rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat deymiz kattakon ota-onalarimizga. Qadrli mehmonlar, tadbir ishtirokchilari va nihoyat hayajonli daqiqalar. So'nggi qo'ng'iroq chalinish arafasida ko'zimda qalqiydi quvonch yoshlarim. Maktab dargohini tark etar bu kun. Yangi hayotga ham qo'yishar qadam. Chunki chalinmoqda so'nggi qo'ng'iroq. Aziz o'quvchilar, biz sizlarga ishonamiz. Hamisha yo'lingiz ochiq va ravon bo'lsin. Omad hamisha yor bo'lsin. Maktabimizda olgan bilimingizni kelajak sari yo'lingizni yorituvchi chiroq bo'lsin. Bayramingiz, bitiruv oqshomingiz muborak bo'lsin.
ustozlarimizga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Albatta yoshlarimizga, bitiruvchilarimizga biz omadlar tilaymiz va yosh o'quvchilarimizga kelajakda mana shunday ko'plab qaldirg'ochlarimiz Ziyokor International Schoolda yetishib chiqishini tilab qolamiz. Yurtimizda ish osmonimiz musaffo bo'lsin, bayram muborak bo'lsin. E'tibor uchun rahmat.